Xo'p, xudo xohlasa, bugun kunlardan nima, hoji aka? Bugun kunlardan, xudo xohlasa, seshanbami, dushanba? Dushanba. Xo'p, kun ham esdan chiqib qolyapti odam ko'p bo'lgani hisobiga. Mijozlarimiz, xudo xohlasa, kelishyapti, olishyapti. Opamlar qayerdan keldingiz, opa? Biz Novosibirdan keldik. Novosibirdan kelibdilar, xudo xohlasa. Man o'zi yaqinda bormoqchi edim. U yerda tanishlarim bor, xudo xohlasa, kutishyapti u yerda, xudo xohlasa, boraman yaqinda. Xo'p, shuba olibdilar, uzunligi 90 santimetr bo'lishi kerak. Xo'p, ёлка model qilingan, tegi рубашка model. Ko'rayotgan bo'lsangiz, импорт мех, конкретный, официальный garantiya 2 yil bilan beramiz. Соболь цвет olyaptilar. O'zingizga ma'qulmi? Judayam zo'r. Yaxshimi? Лёгкий mi, yengilmi? Да. Rossiyadagi shubalardan yaxshimi, og'ir emasmi? Ma'qul keldimi Sizga o'zingizga? keldik. Yaxshida. Qanchadan beri kuzatasiz bizani? Adashmasam, shu 4 yildan beri. 4 yildan beri kuzatasiz. Tanish bilishlar olishganmi, olishmaganmi? Olgan. Baraka topib kiyishyaptimi? Kiyishyapti. Baraka toping sizdan. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat sizga. Sizlarga. Tanishlarga tavsiya qilasizlarmi, qilmaysizlarmi? Albatta, Kelamiz обязательно. yana. Baraka Buxoroga yana toping. kelamiz. Xudo xohlasa. Sharpalarga kerak bo'lsa, bemalol olaverasizlar, xudo xohlasa. Faqat bu yerda do'konimizda 3 ta inson kirilsa, bitta inson olsa, ikkita odamni chiqarishmaydi do'kondan. Sizlar olmaysizlarmi? Olamiz, Xudo olamiz. Xudo xohlasa. xohlasa. Bahorda kelamiz. Xudo xohlasa. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar, omon. Yaxshilik ko'rishaylik.